Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Navbatdagi ishlarimizni o'rnatib bitirdik. Bu joyimizga ikkita rom bitta eshik qo'yib berdik. Profillarni alyumin, zolotoy dub, akfadan qilib berganmiz. Ko'rishinglar mumkin. Romimiz razmeri 1.40 ga 1.60 bo'lib, o'rtasidan bitta ochilish, tepaga bitta forshi qilib berganmiz. Keyingi ishimiz eshigimiz mana 115 ga 225 bo'lgan. Ikki qanotli qilib tayinlab berdik. Ruchkalarni ham ko'rishinglar mumkin. Mana Open Door firmasiga tegishli baquvvat ruchkalar. Igilovkalari ham zo'r holatda bo'lgan. Bu yerda mana katta romimiz bo'lgan. 190 ga 160 ikki chekkadan ochilish qilib berganmiz. Hurmatli kuzatuvchilar, bu klientimizga o'tgan yili mana 3 ta rom, 2 ta eshik qo'yib berganmiz. Juda bir chiroyli holatda turibdi setkalari bilan. Klientimiz yana bu tarafga ham bir xil qilib zakaz qildi. Ishlarni chiroyli holatda bitirib berdik. Oynalari 2 qavat oyna bo'lgan, yo'dviga oq. Ichki ko'rinishlarini ko'rsatib o'tsak, padagonlik qo'ydik, 30 lik padagonlik. Romlarimiz ham shu Open Doors organlardan bo'lgan. Mana ochilib yopilishlari juda bir zo'r holatda qilib berdik. Bu yer oshxona bo'lganligi sababli mana fortishkalar qilib berdik. Fortishkalarimizni ham ko'rsanglar bo'ladi. Yaxshi bir zo'r holatda bitdi ishlari. Hurmatli kuzatuvchilar, narxi deganlarga narxi 1 kvadrat metri 600 ming so'mdan boshlab yo'q ketaveradi. Zakaz berilishiga qarab. Bularimiz 1 kvadrat metri 800 ming so'mdan tushgan. Oynalari 2 qavat, padagonliklari bilan bo'lgan. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqinglar. Nomerlarimizni pastda qoldiramiz. Bizning manzil Andijon viloyati Buloqboshi tumani.